Assalamu alaikum. Asayt korsatuğunun teletomaşabinleri. Endi keçirip koyarsın DJ Pelegrim canapları. Bitti keçken adam yine keçerdi. Siz şu üçün Barcelona fanatman demeyin hiç kaçma. Bize de babur futbol yok eken. Bomboş stadyonlar. Talepke cevap vermeye digen. Çim? Çim muammasını 20 yılda benimki yapamaz. Yok futbol oynayışımız gerek. Yok futbolu yıkıştırmamız gerek. Ben transfer nakım balandı. Opa. Doğrusu bu transfer. Buna kapılgen beni mi oladı hazır Rossiyeliler? Buna kapılgen beni kulübüm koyar mıydı? Yerler eken. Birinci düşman Kılçat Bey katta bek. Messi vatan üçü oynamaydı. Diğerli şu yukarı. Opa! Bana bu kanaka buruluş bul. Aizler, karsak gelmezsen başka ilacım yok. Kasiris Real'da har bop getken. Benzema cüdeyim kakılagen. Kakılagen de kılardı. Yok, çünkü Ronaldo bari edi. Kral, hakiki kral. Usta hayrat da dedik o. Ben futbolu yakışık olam. Hakkınız yok şartlaşken. Burada yetişim mümkün yetiş kızdan bile. Cemşit! Bence futbol doğrusu yapırma. İbrahim Ahmedov. Kaka. Messi. Bertli. Maski boşayam kiyip kırardım Barcelona'daki Barku. Maşın da şımımı kurtarım. Kovatsın ama rica kalsın. Bak ben sarıştırım anla. Bu ne kadar kulüp lan? Öyle de. Ben Xayrullah Hamidov asla güleşkenlik için görmeyeyim ben. Messi oynayaptı. Ne kılışım kere? Messi oynayaptı. Ne kılışım kere? Bu uzun normali futbolist oynayan. Ne de attı? Ben inzilerim katıp geçtim. Ne de attız mı televizyon geçiyor bayit? Cancel mi oluyor? Stop. Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, assalomu alaykum azizlar. Offside ko'rsatuvi qisqa muddatli tanaffusdan so'ng yana efirda va qisqa muddatli tanaffusdan so'ng o'ziga xos bir comebackni amalga oshiryapmiz. Va nima deyishimiz mumkin? Ilk sonimizda mehmon bo'lgan, uzoq yildan keyin yana studiyamizda mehmon bo'lgan va bugun comebackni amalga oshirayotganimizda bevosita ajoyib start berayotgan mehmonimizni tanishtirib o'tadigan bo'lsam, bu inson so'nggi 2 haftani olib qaraydigan bo'lsak, juda ham bir yuqori kayfiyatdalar. Kayfiyat shu darajada avjiga chiqqanki, hattoki o'ziga xos bo'lgan bir video murojaatlarini ijtimoiy tarmoqlarda tarqatishni boshladilar. To'g'rimi shunday desam bo'ladi, to'g'rimi? Endi tarqatdilarmi? Nima degisi kelayotgan bo'lsa aytavering. O'zim fikrimda yo'q, chunki bu yog'iga jim turishimga to'g'ri keladi. Shuning uchun ko'rsatuv avvalda mazza qilib gapirib olmasam bo'lmaydi. Biz bir do'stimiz bor, Manchester Unitedni juda ham bir ajoyib muxlisi, Muxbillo degan bir do'stimiz bor. O'sha inson bilan ofsaytda bir necha marotaba aynan mana shu bugungi mehmonimizni jamoasi ustidan kulgandek tuyulgan ekanki, so'nggi vaqtda aynan MU Arsenal bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda Manchester United jamoasining mag'lubiyatidan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda video joylashtirishga qaror qildilar. Birinchi turdan beri yeb yotibdi. Yana kimdir stol qulamizmi? Bayram to'y kuni bugun mazza gaplashish kerak, albatta. Bizga yarashadi. Kir albatta. Bizga yarashadi. Kir albatta. Bizga yarashadi. Continúa Xhaka con el balón. Nima demoqchiman? O mahallam bolalarini eslatib qo'yayim bir. Mahallam bolalariga balki o'tirib ko'rayotgandir. Ja bo'lmaganda shu anaqa Instagramda yana alohida belgilab qo'ysa yana bir kayfiyatni ko'tarardi o'sha inson. Championshipdan chiqqan komanda o'zi mahallam bolalari. Meni qadrdonim, sizni qadrdoningiz. Shu inson mana shu to'g'ridan to'g'ri mana kamera siz uchun ishlaydi. Bugun mana shu kamera siz uchun ko'rsatuv tugaguncha sizniki. Sizni yuzingizni faqat shu kamera oladi. Shuning uchun bizni ko'rayotgan bo'lsa o'sha insonga bir mana ochiqlikmizda gap kim haqida ketayotgan. Alisher Uzoqovga bitta yaxshi. Bu siz o'tmaydi-da. Chunki u 3 yil oldin ofsayt ochilgan, 2 yil oldin ofsayt ochilganda aytuvdim, bo'ldi qiling. Sam Arsenal bizga sabrli bo'lishni o'rgatadi. Uning uchun oddiy O'zbekiston terma jamoasiga muxlislik qilyapti, shuni o'zi yetadi. Necha yildan beri sabrli, 30 yildan beri sabr qilasiz, lekin hali ham sabr qilishda davom etyapmiz. Arsenalda nima qilasiz? 2 karra stressni bo'yningizga olib dedim-da. Endi Alisher Uzoqovga ketadigan gapimiz, hozir vaziyatdan unumli foydalanish kerak. Hozir nima deydi ani? Nafaqat futbolchilar, muxlislar orasida ham yaxshi transferlar amalga oshirilyapti. Hamma o'ziga jamoa tanlayapti. O'sha PSG'ning ham muxlislari paydo bo'ldi-da. O'shanchu hozir aynan shu transferdan Alisher Uzoqov foydalanib, mayli agar Manchester Unitedga bir shaxsiy adovat bo'lsa, Manchester Cityga bo'lsa ham o'tavurish kerak. Har holda Manchester. Bu hozir Arsenal o'yini bo'ladiganga o'xshaydi, odam yo'q. What's
biz qayerda turibmiz ku siz qayerda turibsiz? Chunki hammaga har xil bahonada, hamma har xil foydalanadi. Chunki pastdan tepaga qarasiz, bo'yingiz og'rib ketadi-da. Shuning uchun har xil gaplar. A biz tepadan pastga qarab, masala hal bo'lmagan-da u. Lekin juda ham qoyilatdingiz bunisiga gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Xullas gapni qisqa qilgan holda Alisher Uzoqov Arsenalni ashaddiy muxlisi va nasib etsa hozircha Yevropa Chempionlar Ligasini orzu qilayotgan jamoa qaysi tur ma'noda erishishga yaqin turgan Alisher Uzoqov va Arsenal klubi bugun ofsayd mavzusi. Assalomu alaykum. Assalom. Birinchi o'rinda Bergkamp nomini ochib qo'yinglar iltimos. Hech bo'lmasa bugun. Ha. Bo'l, ko'rinsa. Birinchi o'rinda. Ne yapıp koyduğunu özü ettim ki maç birinci mavzu şu böyledi valla iltimas yapmayla dedim ki böyle de şuna korun ha böyle de rahmet sizi bilmemiz Arsenal'ge muhlis buluşuzge sababçı bölgen şahs Deniz Bergkamp boya ettiyiz ne maddiyiz APL'ni Zalslavy dedi şu an şükretin mi? Şu Zalslavy'ge APL tarihinde ikinci oyuncu bölüp kırdı. Yani APL tarihindeki en zor futbolçular katarı da ikinci bölüp kırdı. APL tarihindeki en yakışı oyuncular arasındaki ikincisi bölüp kırdı. Haricilik futbolçu sıfatı da mı yok? Yok, umuman APL tarihindeki en yakışı oyuncular katarı da birinci kimiydi yani? Birincisini anıq İslamiyeli, ikinci bölüp Bergkamp kırdı. Kim birinci bölüp çağırıldı? Kim bilmem kim ise anıq İslami. Hazır bir 6-tacı futbolçu kırdı umumun. Yine kırdı yakında yengiler. Dragba kırdı. Dragba kırmadı hali nominal. Ha nominal şunarlı. Sonra şöyle yengiler. Açtık Bergkamp. Salam aleyküm. Kuş kepsiler. Kuş kepsiler. Kuş vakti bulasılar. Keyfiyet mi ne? Yaşı keyfiyet yaşı. Şimdi sizi keyfiyet yaşı. Bugün sizlerle dostuz. Hem kendimiz, hem cemaiz. Ham jamoa, ham fanatiz. Men nima Manchester formasini kiymadingiz? Mayli, so'ramayman. Hop, yaraga tushdingiz. Kemadi sherigi, siz aytdingizki, menga Muhibulloh Abdullayev bo'ladi efirda. Kelasiz, gaplashasizlar. Gaplashamiz siz bilan, dedingiz. Qani u sherigingiz? Ochig'ini aytsam, bo'yni og'rib qoldimi? 2-1 jang bo'ladi, o'ylovdim. Men 3-1 aniq bo'yni og'rib qoldi menimcha. Uni naq qilurganda, menimcha tablitsa TP qarurganda bo'yni og'rib qolgan shekilli kela olmadi. Bilasizmi, siz bilan bugun zo'r suhbat bo'ladi. Mayli, Muhibulloh kelmagan bo'lsa ham, Muhibulloh bilmayman, qo'rqdilarmi? Siz bilan shu faqat ijtimoiy tarmoqlarda savollarga javoblar bo'yicha mutaxassis bo'lsalar kerak, lekin sizga ishonuvdim har holda biz ikkalamiz bugun bir hech bo'lmaganda muvozanatni ushlab turamiz deb o'ylagandim. Agar sal muvozanat bugun pastroqqa tushib ketadigan bo'lsa, Muhibulloh bu yerda zaybizam bor har holda. Biz siz bilan ko'p gapirib qo'ygandik aytdim. To'g'risida. Siz gapirgandingiz men ma'qullagandim. To'g'ri qildim. Siz gapirgandingiz men qo'llab-quvvatlab turgandim. Alo. Videodagi holatlardan birinchisi to'xtalib o'tamiz. Stadion haqida gap ketdi. O'zingiz ham 3 marta qo'ydingiz shu joyini to'la stadionlar. Albatta, albatta qo'yamiz-da, chunki o'shanda keyingi efirda ham kelyaptimi, noo'rin tanqidlar bular hammasi, noo'rin tanqidlar. O'rinli tanqid bo'lsa, tag'onamiz, ko'taramiz, noo'rin tanqid. To'ydan oldin nog'ora chalvordinglar-da, naqa qilish kerak emas. Oxirgi qo'ygan o'sha videoimda ham, o'sha Instagramdagi Muhibulloh o'shanda ham tag'omadi, nimadir deb yozdi. E qo'y, sendan kutmagandim, bilmayman, atan olsin. Ham olsin. Kutib turgan ekansan-da shu Arsenal Manchester yutishini albatta kutaman. Albatta kutaman. Nima qilishim kerak? To'yni oldin nog'ora chalishim kerak. Sizlarga o'xshab. Har-har qilib tashlashim kerakmi? Kutaman albatta. Men oldindan karillab qo'ymaymanmi? Qilib tashladinglar. O'shanda 3-ta tur yutqizganimizda. Yo'q, qarang. Nagli, yo'q, kulish bor, gap so'z bilan kulish bor-da. İyi kulüş var, primoy, doğrudan doğru kulüş var. Sıra doğrudan doğru kulüp teşerdiyle. Hazır Arsenal oyunu böyle diken göksüydü, o adam yok. Biz kayırda durup muskü, siz kayırda durupsuz. Hemen her kıl bakan edi, hemen her kıl faydalanır. Çünkü pastan tepeye karar siz boyunuzu ağırıp getirdi.
Şunu için her kıl gaplı. Abisi tepeden baske kana. Masala hal bu bakan da o. Biz vaziyetke ortada turup özümüzü, şahsi fikrimizi bildirdik. Vaziyetke baha veriş kana kıl oladı. Yeteyim mi sizge? Vaziyetke baha veriş mene Arsenal. Cüda rasva oyunu yaptı. Üçte oyun, üçte mağlubiyet. Cüda yaman start aldı. Şimdi keyinçelik bilmenin kana kıl oluşumda ben amadını versin deyip koyuş gereği. Endi biz dilda bir boshqacha jarang endi kimdir ustida bo'ynimizni og'rib qoladi mahallani bolalari ko'ryapmiz mahallani bolalari yomon qotdi. Endi hozir ikkita zashitnigi bor. Biz hamga ikkita gol urdik gastda mehmonda. Endi Arsenaldan farqli o'laroq Chelsea bilan bir-bir o'ynadik, mayli yutqizmadik-ku. Chelsea'ni biz yutdik shekilli. Yo, endi aytmoqchimizki mahallani bolalari emas-ku Chelsea. Chelsea mahallani bolalari emas-ku demoqchiman. Biz o'shada, men Chelsea haqida gap ketayotganiga o'nglayapti bu yo'g'iga. Men hozir mahallani ikkita himoyachisi haqida gapiraman. Rob Holding va Gabriel haqida. Xo'p, ular hozir o'sha sizni 100 millionga ham qanchaga sotib olgan futbolchilardan ko'ra ko'proq gol urdi-da. Hujumchilardan ko'ra ko'proq gol urdi-da Gabriel. Nima deysiz? To'prarlar reytingini ko'ring. Manchester joyida. Ronaldoga men hech qanaqa xusumatim yo'q. Ronaldoni endi himoyachilaringiz qolsa-ki, maqtashga o'tdi. Juda yaxshi ko'raman, juda hurmat qilaman men Ronaldo. Ronaldo bo'lgan, Ronaldo qoladi. Men u haqda uni tanqid qilayotganim yo'q. Men hozir Sancho haqida gapiryapman. Endi Sancho bu Lupancho. Hozircha bu transfer deyarli xatoro bo'lib turibdi, lekin bu ham 100% emas. Omadini bersin, noy yaxshi o'ynadi deb. 100% emas. Men hozirgi fakt bilan gapiraman, deyman. Xo'p, fakt bilan gaplashaylik. Mana qarang, sizni shu darajada bizni dilingiz og'rib ketgan ekanmizda. O'shanda shu darajada videoni ko'rishga nimaga turtki bo'ldi sizga? Faqat meni. Lekin shuni ham ko'rdingizmi? Barcha muxlislarini. Men endi Instagram ijtimoiy tarmog'ida bir 3 oydan beri foydalanmayapman-da hozir. Tanaffus e'lon qilganman-da. Va 3 oy ichida o'ynamayapti-da o'zi. Do'stlarimizdan bir ma'lumotli keldiki, Manchester muxlislari ham u yerda sizga rasa javob yozishgan ekan. Ha, men unaqa ko'p o'qimayman undan kommentariyalar. Va umuman sizga to'g'ridan-to'g'ri beradigan savolimdi. Xo'p. Shu darajada dilingiz og'ridiki, mana shu videoni erinmasdan kesib chiqib berishga dilingiz og'rigani turtki bo'ldimi yo nimadan emotsiyaga berilib o'sha to'rtta urgandan keyin o'zingizni ushlab tura olmasdan? U emas, u emas. Men eng asosiy sababi men bu videoni qilishimdan shu sizlar ikkalinglar, ikkita do'stimiz Ibrohim Ahmedov hamda Muhibulla Ubaydullayev o'zlarini o'sha to'ydan oldin vaqtli nog'ora chalib qo'yishganligini tan olishsa. Bunaqa birovni ustidan ayniqsa yomon kunda boshiga mana shunaqa yomon kunlar, tashvishlar deymiz endi deylikda, yomon natijalar tushganda kulish yaxshi emasligini ko'rsatib qo'yishdi. Men u yerda sizlarni ustingizdan kulmaganman. Men hech narsa demaganman u yerda. U yerda kadr gapiryapti. U yerda sizlar gapirgansizlar. I kadr qo'yganman, bo'ldi. Meni fikrim yo'q u yerda. Men fikr bildirmaganman. Siz fikringizni mana shu kadrlar orqali ochib berganingizni o'zingiz bilasiz. Birinchidan, fikringiz titrlar ko'rinishida yozilganini hamma biladi. Hattoki biz buni Futbol TV Telegram kanaliga ham joylashtirdik. Demak, sal kam bir 400 mingta odam ko'rgan uni. O'sha bizni Telegram kanalimiz. Kamida 400 mingta odam ko'rib, u yerda titrlar yozilganligi va biz o'ylab qoldik. Alisher Uzoqov shu darajada xafa bo'ldilarmikan? Men xafa bo'ldim. Tushunmay qoldim-da vaziyatni. Shu darajada video tayyorladingizki, biz ochig'i hayron qoldik. Endi shu tan olishingiz kerak-da, o'shaning uchun qo'yildi. Muxbir tan olmadi lekin. Shunda ham tan olmadi. Endi tan olmaslikka asoslar yetarlidir. Har holda, ya'ni Manchester United misol uchun nima deyishimiz mumkin? Arsenal nechi yil deganda hozir 4-chi o'ringa chiqdi. Siz o'shandan mana siz o'shandan siz mana hozir bizani holatimizda o'tiribsiz-da, tushunyapsizmi? Biz undan oldingi yil 2-chi o'rinni oldik, misol uchun 2-chi. Biz normal natijalarga erishib kelyapmiz-da. Biz yillar davomida erishib kelayotgan natijalarimizdan kelib chiqib bemalol gapira olamiz. Xo'p, o'zingizlar haqingizda gapiringlar. 5 yil, 6 yil deganda endi chiqib kelib endi hali noma'lum, hali Yevropa ligasi yana qaytishi mumkin. Xo'p, siz o'zingizlar haqingizda gapiringlar. Bu degani Arsenal lekin 4-chi o'rinni oladi degani emas. Ibrohim, o'zingizlar haqingizda gapiringlar, gap yo'q.
biz endi APL mavzusunu açganımızda Manchester United deyli, mana 4 yıl, 5 yıl içinde o'sha biz 2-chi o'rinni oldik deb faxrlanyapsizmi? Shundan bo'ldi, shundan faxrlanib gapirib yuraving. Nima qilasiz Arsenalga tegib? Nima qilasiz mani tilimni? Bular yo'qligi bilmoqda. Ha? Manchester haqida gapiring, mana sizga hech kim pretenziya bildirmaydi. Manchester haqida gapirib uni kimgadir qiyosladikmi? Qiyoslash masalasida biz Alisher Uzoqovni tanladik. Alisher Uzoqovni Arsenalni tanladik. Qiyoslash boshqa, sizlar qiyoslaganingiz yo'q. Arsenal shu darajada hattoki Arsenalni futbolchilari ham klub yana Yevropa chempionlar ligasiga. Maqsadingiz nima? Menga ishonmaslik. Men hozir aytmoqchimanki, Manchester zo'r deyishim kerak. Manchester dunyodagi eng zo'r klub o'rtoqlar. Manchester United futbol tarixidagi eng kuchli jamoa. Manchester United bu yil 6-mi, 7-mi, nechinchi o'rinni olishdan qat'iy nazar, uni men APLning chempioni deb tan olaman. Cristiano Ronaldo dunyoning eng zo'r futbolchisi, xoh 50 yoshda o'ynasa ham, 60 yoshda o'ynasa ham, xoh u Manchester Cityga o'tib ketsa ham, u eng zo'r futbolchi. Harry Maguire dunyoning eng yaxshi himoyachisi. Yo, bunisiga qo'shilmayman, mayli. Bunisiga qo'shilish yo'q, bu fikrga. Unga ham qo'shilmayman. Manchester Unitedning libosi bormi o'zi bu yerda libosi ko'rmayapman. Dunyodagi eng chiroyli yo'q ekan. Eng chiroyli libos. Ha, bor ekan, Beckham. Eng chiroyli libos Old Trafford dunyodagi eng yangi va kalamushlarsiz stadion. Shunaqa deyishimni xohlayapsizmi? Nima deyi hozir? Eng qimmat biletlar, eng ko'p tomoshabinlar hammasi Manchester Unitedda o'rtoqlar. Manchester United nisbatan osiy shunaqami? Manchester United bu futbol o'rtoqlar. Arsenal ham kamandami? Shunaqa deyishimni xohlayapsizmi? Nima deydi Ibrohim? Endi qarang, mana shu oxiri gapingizdan kelib chiqa. Mana boshliklari kesatuvni har doimgidek yuqori notasiga olib chiqasiz. Bunga gap so'z bo'lishi kerak. Nima deydi? Arsenal kamandami degan bitta futbolchingizni keltirib beraman. Mana keltirib bering. Xo'p. Arsenal bechara Arsenalda bironta ham gol ura olmay. Qaysi birida? Endi bironta degan bitta demayapman. Umuman golli vaziyat yarata olmay. Oxirida o'ynashni umuman xohlamasdan butun mavsum davomida nechtadir gol urib, nechtadir o'yinda nechtadir gollar urib tashlayotgan futbolchi. Xuddi shunday fikrni surdim ilgari. Ya'ni buni ochiqchasiga aytmadik-ku, lekin shunaqa ko'rsatdim. Aubameyang haqida gapiryapti. Nima deydi hozir Aubameyang haqida? Hattoki bizni fikrimiz aytmoqchimiz, biz muxbirlar bilan bildirgan fikr-ku, mayli biz ichki muhitni o'ziga qaraylik. Aubameyang hatto ishonmaydi. Yana Yevropa ligasimi? Hatto Yevropa ligasiga ham ishonmagandi. Va shuning uchun Aubameyangni men sizlarga o'xshataman. Shuning uchun Barselonaga o'tdi. Sizlarga o'xshataman. O'ynamayman dedi. Ha? O'ynamayman, lekin Barselonaga o'tib gollarni tindirmayotganini ko'ryapsizmi? Hit-triklar qilyapti. Yo'q, unchalik. Endi Ispaniya La Ligasini APL farqi bordi, Ibrohim. Lekin bilasiz, mana shunaqa fikrni kimgadir bildirsam, yo'q deydi. Mana ochiqlayvering, xo'p. Ispaniya chempionati La Liga APLdan past ekanligi nimasi bilan butun dunyo tan olgan-ku. Nima qilasiz hozir men bilan bahslashib? APL bilan La Ligani farqi bor, Ibrohim. APL bilan La Ligani tempi jihatdan, himoyasi jihatdan, umuman bu har lekin La Ligada ham yaxshi himoyachilar bor. To'g'ri, kurashi jihatdan bunday taqqoslaydigan bo'lsak, juda yer bilan osmonchalik farqi bor. Shu darajada hozir La Ligani pastga tushiryapsiz. Ikkinchi faktor sizga aytaman. Aubameyang haqida hech qanday fikr bildirganim yo'q, o'z gap boshladi. Aubameyang men sizlarga o'xshatdim. Nega bizga? Chunki, sizlar ham ishonmaganingizlar, u ham ishonmadi ketdi. Mana juda yaqin turibmiz, xudo xohlasa. Ishonish uchun avvalgi yillarga qaraladi-da baribir. To'g'ri, men ham ishonmagandim Artetaga. Arteta olgan bo'lsa, hozir bitta Angliya ligasi kubogini oldimi, nima oldi? Mening bir mavzuni ochishdan oldin, o'sha mavzuni nima haqdaligini, nima uchun o'sha mavzuni ochayotganligimizni oydinlik kiritib ketdik-da va keyin shunga qarab gaplashdik. Tushuntirib beraman. Aubameyang mavzusi. Qarang, Aubameyang mavzusi nima uchun ochilganini tushuntirib beraman. Qarang. Arsenal Manchesterni yutdi. Umuman bugungi suhbatimizga turtki bo'lishiga sabab bo'lgan narsa bu o'sha video murojaat. Birinchi turdan beri yeb yotibdi. Yana kimnidir istab qulamizmi? Bayram to'y kubogi masalan gaplashish kerak, hali aytadi. Bizga yarashadi. Kir hali aytadi. Kir hali aytadi. Bizga yarashadi. Kir hali aytadi. Bizga yarashadi. Continúa Xhaka con el balón. Nima demoqchiman?
O mahallan bollarını izletip koyayım bir. Mahallan bolları ge. Belki oturup koruyatkendir. Cep o megendi. Şu anaka. Instagram'da yana alakadı bilgiler koysa yana keyfiyatı götürerdi şu insanlar. Championship'ten çıkan kemendi ozu mahallan bolları ge. Meni qadirdonim, siz qadirdoningiz. Shu insonga mana shu to'g'ridan to'g'ri mana kamera siz uchun ishlaydi. Bugun mana shu kamera siz uchun ko'rsatib tugaguncha sizniki. Sizni yuzingizni faqat shu kamera oladi. Shuning uchun bizni ko'rayotgan bo'lsa o'sha insonga bir mana ochiqlaymiz-a gap kim haqida ketayotgan. Alisher Uzoqovga bitta yaxshi. Bu siz o'tmaydi-da. Chunki u 3 yil oldin ofsayt ochilgan, 2 yil oldin ofsayt ochilganda aytdim, bo'ldi qiling. Sam Arsenal bizga sabrli bo'lishni o'rgatadi. Uning uchun oddiy O'zbekiston terma jamoasiga muxlislik qilish shuni o'zi yetadi. Necha yildan beri sabrli, 30 yildan beri sabr qilasiz, lekin hali ham sabr qilish davom etyapmiz. Arsenal nima qatasiz? 2 karra stressni bo'yningizga olib dedim-da. Endi Alisher Uzoqov ketadigan gapimiz, hozir vaziyatdan unumli foydalanish kerak. Hozir nima deydi? Nafaqat futbolchilar, muxlislar orasida ham yaxshi transferlar amalga oshirilyapti. Hamma o'ziga jamoa tanlayapti. Uşu PSG'ni ya muhlisleri payda buldu dedi. Uşancı haz aynen şu transferden Alisher Uzoqov faydalanıp mayli agar Manchester United gibi bir şahsi adavat bo'lsa Manchester City gibi bo'lsa ham o'ta vurish kerak. Har holda Manchester. Haz Arsenal oyunu bo'ladigan o'xshaydi odam yo'q. Biz qayerda turibmiz ki siz qayerda turibsiz? Hammaga har xil bahonada, hamma har xil foydalanadi. Chunki pastdan tepaga qarasiz, bo'yingiz og'rib ketadi. Shuning uchun har xil gaplar. A biz tepadan pastga qarab, masala hal bo'lmagandi u. Nima uchun bular ikkala o'tirib hozir uchinchimiz ham bo'lish kerak edi, afsuski. Qo'rqdi. Muqbillo, do'stim, qadirdonim, Manchester doshim, United doshim. Şu joyga kelganda mana tindik. Doşam bermadingiz, bar doşam bermadingiz, bosh qo'ydingiz deydi. Bitta o'zimni tashab ketdi. Bunaqasi bo'lmaydi. Shu Abameyang shu. Mana men sizga ishongandim, siz menga ishonmadingiz. Xuddi Abameyang Arsenalga ishonmagandek. Abameyang mavzusini ochdim. Ochishdan maqsad, umuman hammasi bu efirimizni tashkil etishdan maqsad shu o'sha video murojaat. Va men muxbirlarga aytdim, keyin sizga murojaat qildim. Vaholanki muxbirlar umuman olganda rozi bo'lgandilar. Lekin bilinglar, nimadir o'zgarib ketdi. Shunga o'zim qoldim. Xullas, biz shu to'g'risida gaplashishimiz kerak edi. Siz xafa qilib qo'ygan bo'lishimiz mumkin, lekin bu futbol bo'lganligi uchun bunchalik jiddiylikni ortamiz deb o'ylamagandik dedik. Va Alisher Uzoqov mana shu video orqali, ko'p gapirmanglar, nima demoqchisizlar deb Alisher xuddi biz muxbirlar bilan o'zimizni qachondir qanday tutgan bo'lsak, xuddi shunaqa tutyaptilar degan bizga xulosa keldi bizga. Va bu xulosadan kelib chiqqan holda Arsenal ham shoshib qo'ymayotganmikin, hozircha bizga o'xshab katta gapira olmayotganmikin Alisher Uzoqov dedik. Hattoki uni futbolchilari ham Arsenalni Yevropa Chempionlar Ligasiga qaytishiga ishonmayotgan bir paytda asosiy hujumchisi bugun boshqa bir ligada, boshqa bir 100% Chempionlar Ligasida o'ynay oladigan jamoaga o'tib ketayotgan bir vaqtda Alisher Uzoqovni balandparvoz tarzda tepaga qaranglar, bo'yinglar ormayapti degan gapni bizga qaytarishi noo'rinmikin degan maqsadda sekin ketma-ketlikda olib kelayotgan edim. Tushuntira oldimi? Bizning suhbatimiz sal tezlashib ketdi. Muxbirlar yo'qmi? Shuning uchun tezlashib ketdi. Xo'p, tushundim. Tushundim men sizni. Ya'ni to'g'ri vaqtlidan hali yana o'sha to'yni oldin og'ora chalmayotganmikin deyapsiz mana. Xuddi bizni holatga tushib qolmasmikin Alisherni o'zi ertaga yana bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Yana Bakudagi holat bo'lishi mumkin. Yevropa ligasi finaliga borib. Men buni inkor etmayman. Men katta gapirmayman. Men hozirgi holat bo'yicha o'zi bu gapni sila boshlagansizlar-da. Men sizlarga shunchaki javob qaytardim. Javob qaytardim. Nima deb qabul qilsangiz, qabul. Lekin biz asosli gapirdik o'zi. Hech ham asosli gapirmagansiz. Qo'ysiz. Birdan ketib yutqizayotganingiz. Faqat sizga keyingi ko'rsatuvingizda kelib, asossiz gapirayotganingizni isbotlab berganman. Nima qilasiz hozir? Faqat mavsumda, balki avvalgi mavsumlarda ham. Nimani asosli gapirdinglar? Mahallaning komandasi bo'ldi. Mahallaning komandasi bo'lib ketdi bolalar. Mahallaning komandasi shunaqa zo'r o'ynayapti. Bombo stadion, mahallaning komandasi, bo'yinim og'rib qoldi. Qani asos bo'ldi? Endi shunaqaroq edi-ku. Tanoring o'zingiz ham shunaqaroq edi-ku. Yo'q, yo'q. U oxirida gaplashish kerak edi.
ketdik, oxirigacha hal qilmadik. Mana ahvolinglarni qaranglar, to'g'risida. To'g'ri. Hop, men sizlarni bir og'iz Manchester mamnaqa bo'lib ketdi, Manchester unaqa dedim. Hozir ham indamay maktab o'tiribman komandangiz. Baraka topkun. Yo'q, men ham yomonlayotganim yo'q. Men ochiqchasiga vaziyatni sizga tushuntiryapman. Mart bo'lsangiz-chi, yomonlab tashlagansiz, qotib tashlagansiz. O'shanda millionlab odamlar ko'rdik. O'shanda. Ikkita ko'rsatuv. Ja, endi biz qotib tashamadik. Biz nagli gapirdik. Baraka topkun. Hatto kecha bugun ham yana kimdir ustidan kulamizmi deyildi-ku. Hattoki gapirdinglar-ku shu gapni. Hatto ki gapirdinglar shu gap. Yana kimdir ustidan kulamizmi? E bayram to'y kubugi masalan gaplashish kerak, hali aytadi. Zaga yarashat. Kir hali aytadi. Zaga yarashat. Kir hali aytadi. Zaga yarashat. Kir hali aytadi. Zaga yarashat. Buni kesib tashamabsan-da, Sherzod. Bo'ldi, mana shu joy fakt sifatida ushlanadi hozir. Gapirdinglar, kimdir ustidan kulamizmi bugun ham desa, a bizga yarashadi-da dedinglar. Mana rosa yarashyapti-da hozir Ibrohim. Shunaqa yarashyapti sizlarga. Biz boyagi fikringizni ma'qullasam bo'lar. Manchester United haqida xohlasangiz, men o'zim fikrimni bildiraman. Bildiring, mayli. Qarang, birinchi men bir narsani aytaman. Arsenal xoq, hozir qoylatyapti. Yo'q, oxiriga to'xtadi bu. Oxiriga kelganda chopishni boshladi. Lekin bu fikringizga qo'shilmayman. Lekini bordi, lekini bor. Men bu fikringizga qo'shilmayman. Oxirigacha yetib bormadik biz. Yo'q, men bu fikringizga qoyillatyapti degan fikringizga qo'shilmayman. Arsenal qachon qoyillatadi? Men uchun chempion bo'lsa, o't o'shanda qoyillatdi deb ayta olaman. Chunki meni Arsenalim har doim chempion bo'lib kelgan. Har doim? Nu. Ko'pincha chempion bo'lgan. O'sha meni Arsenal. O'zining nomi bilan ayting, mana men mendan, muxbirlardan talab qilyapsiz hamma narsa o'zining nomi bilan gapirish. O'shaning uchun aytayapmanki, hozir siz qoyillatyapti deganingizga bu qoyillatish emas hali. Men nimaga nisbatan aytayapman? Hali yosh. Avvalgi mavsumlarda yillar davomida qayd etayotgan natijalarga nisbatan qoyillatyapti. Bo'lishi mumkin. O'shani nazar tutib aytayapman. Lekin bitta faktor bor. Xo'p, jamoa Angliya Premier Ligasida mana shu mavsumda eng yosh jamoa. Eng yosh jamoa. O'rta yoshi adashmasam 23 yoki 24. Birinchi ofsayd ko'rsatuvni ham shunaqa degansiz-da, yosh jamoa degan. Yoshdi. Endi yillar 3 yil bo'ldi. Bu mening fikrim emas, bu butun dunyoning fikri. 3 yil ichida jamoa shakllanishi kerak emasmi? Endi ko'ramiz qani ahvolingizni sizlarni 3 yil ichida nima bo'lib ketar. Men hozir aytmoqchi edim, mana Barselonani qarang demoqchi edim-ku, mayli unga borg emas, chunki u past ligada betdingiz. Shuning uchun foydasi yo'q deb fikr bildirish. Yoshlar bor deb yerda. Yo'q, qarang, 3 yil, xo'p, 3 yil ichida ham hali ham yosh bo'lib turibdi-da. Mana statistikaga kiring, eng yosh jamoa Angliya Premier Ligasida deb yozing. Shunda birinchi o'rinda Arsenal turibdi. Bu nima degani? O'sha misolchi asosiy tarkibni 60% 20-21 yosh bolalar. Uzoq 23 yosh Ramsdel darvozabonimizda, 24 yoshdan White bo'lishi mumkin, 22 yoshdan Gabriel, Tavares 20 yosh, Tumiyasu 21 yosh. Siz hozir hamma narsani yoshga taqayapsiz-da, lekin uni yoshdagilar shunaqa klublarda nimalar qilyapti? Ibrohim, hattoki murabbiyimiz ham hamma narsani emas. Bu baribir fakti bu. Baribir tajriba. Va yoshlik bu nima deydi? Juda ko'p joylarda o'zini kuchini ko'rsatib qo'yadi. Bu butun dunyoda nima deydi? Bu sir emas bu narsa, hech kimga tushunyapsizmi? Misol uchun katta tajribaga ega bo'lgan jamoa deylikda va juda yosh jamoa, yoshlarda stabilnost bo'lmaydi. Xohlaysizmi yo'qmi? Baribir qayerdadir xato qilib qo'yadi boshqalari ko'p. Shunaqa nostabillik Arsenalda mana shu yil mavsumida juda ko'p kuzatildi. Ana endi shuni Chelsea bilan United 3ta oldi, 3ta o'rta miyona jamoaga bang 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 etib yutqizdi. Mana o'sha joylarda Artetaning yoshligi, jamoaning yoshligi g'or hali pishmagandi. Shunaqa joylari ko'rinib qoldi. Bu ham aytmoqchimanki, qoyillatyapti deganingizga, misol uchun men ishonmayman. Nisbatan deb. Ha. U hali qoyillatish emas, hali qoyillatish emas. Men o'ylaymanki, bu g'or hali biroz pishsa, ana o'shanda balkim qoyillatar. Ana endi shu o'rinda bitta savol tug'iladi. Mana Arsenal haqida gaplashyapmiz. Mayli, hali Manchesterga o'tamiz. Fikringizni menga, muxbirlarga va sizga o'sha ijtimoiy tarmoqdanmi yoki tanishlaringiz, yaqinlaringiz orasida aynan Manchester bilan bog'liq bo'lgan gaplar gapirganga javob berarsiz ular uchun. Savol. Masalan, MU dagi holatni biroz o'nglash uchun jamoaga Ronaldo olib keldi. Endi MU da ham yoshlar ko'p. Barselonaga ham vaziyatni o'nglash uchun Xavi o'zi bilan u yillar davomida to'p surgan, misol uchun to'p tepgan Daniel Alves olib keldi.
Ve jamoada mana shunday yosh kattalarni olib kelib bitta dona bo'lsa ham, masalan siz Fabregasni olib kelib qo'yishni Arsenalga va yoshlarga qaysidir ma'noda motivatsiya berish. Mana shu fikrni siz qanday qaragan bo'lasiz? Qo'llab-quvvatlagan bo'lardim. Men hattoki buni o'ylagandim ham, ochiq o'ylagandim ham, jamoaga duh yetishmayapti dedi, yetishmayapti. Va qo'llab-quvvatlayman bu fikringizni, qo'shilaman bu fikringizga. Va shunday holat bo'ldiki, mana shu Brighton, Southampton, ya'ni kimdandir yutqizdi. 3-ta o'yin ketma-ket poraženiyadan keyin Dennis Bergkamp keldi. Dennis Bergkamp o'sha 2006-yil Fly Emirates stadionining ochilishida o'sha xayrlashuv uchrashuvini qilib ketgandan keyin hali biror marotaba kelmagandi, adashmasam. O'zicha kelmagan edi. Manchester bilan o'yinda ham o'tirdi. Ha, eng kelmagan edi. Endi bilmadim bu jamoa rahbariyatini g'oyasimi, bilmadim kimmi, lekin olqishga sazovor holat. Men juda xohlagandim shunaqa holat ro'y berishini, jamoani afsonalarini taklif etishdi. Va endi misolchi Andrey juda ko'p kelib turardi, bu boshqa futbolchilar, lekin Bergkamp o'sha ketgani bo'yicha hali kelmagan. Dennis Bergkamp keldi. Thierry Henry keldi, Gilberto Silva keldi, Jens Lehmann keldi. Shu 4-ta 5-ta Edu o'zi bilan o'sha payt to'p surgan afsonalarni olib keldi va ular o'sha 3-ta mag'lubiyatdan keyin jamoani ichida bo'lishdi. Va bu menimcha bu ham qanaqadir sabab bo'ldiki, aynan Chelsea'ni va 2-ta katta grand jamoani mag'lub etishiga menimcha sal bo'lsa ham yordam berdi deb o'ylayman. Chunki yosh deb baribir, yosh bolaga qanaqadir dalda berasiz-ku. Misol uchun kadrlar ko'p chiqdi deb, yillik Andrey Sakaga, tam Bergkamp, tam Smith Rowe'ga turib maslahat beryapti, motivatsiya beryapti, boshqa beryapti. Bu ham baribir yosh bolaga ta'sir qiladi. Xuddi yosh bolani bir aldab sizda boshini silagandaydi. Bu narsa albatta ta'sir qildi. Jamoaning ichiga, xo'p, jamoaning ichiga desak, bilmasam, kelsa kesa bo'lardi endi, bilmasam kim hozir. Fabregas endi Fabregas baribir o'sha vaqtda yillar davomida Arsenalni sardori sifatida o'ynadi. Yo, Fabregas ham afsonalardan biri, haqli ravishda o'ynayapti. Daraja juda hozir o'ynaydigan darajada. Lekin markazni baribir bu yoshlar bilan ushlashi mumkin edi, demoqchiman. Bilmadim. Fabregas bilmadim. Chunki o'yinini kuzataman uni. Hattoki o'sha hozir o'ynayotgan jamoasi Monakoda ham. Endi uni fikri bo'yicha bu oxirgi mavsum ekan. Endi bu ham 100% tasdiqlanmagan-ku, lekin mavsum so'ngiga borib Fabregas faoliyatini yakunlash haqida o'ylayapti hozir. Endi yakunlash kerak, juda katta bo'lib qoldi. Xo'p, kimni ko'rgan bo'lardiz agar shunday imkoniyat taqdim etilganda? Endi hozir avvalgi o'ynagan afsonalardan menimcha hech kim yo'q. Bitta Fabregas qolgan. Bitta Fabregas qolgan. Endi Kasorla ham bor, endi Kasorla nasabdan ham yuribdi. Yana Arsenal o'yinchisi. Nasabdan edi deng mayli, Arsenalni sobiq o'yinchisi. Lekin Kasorla juda zo'r futbolchi. Endi Santi Kasorla o'z vaqtida juda ham bir fantastik o'yin ko'rsatgan, bugun endi nasabdan. Yakunni qarang, yakunni ko'ryapsizmi? Arsenal o'yinchilari biri Monakoda, biri bu yerda. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham. Artetaga qancha vaqt beriladi yana? Voy, bilmadim, qiynalib ketdim. Mana Sulshirdan oxir oqibat voz kechildi-ku, lekin men bir narsa, mana bilmadim, sizni fikringizni ham bilmoqchiman. Har holda futbol mutaxassisisiz, vaqtida professional futbolchi ham bo'lgan, shu Istiqlol klubida rasman o'ynaganingizni ham bilamiz. Sulshirni ketkizib, uni o'rniga boshqa mutaxassisni olib kelishi bu xato. Meni fikrim, siz bunga qanday qaraysiz? Sulshir har holda g'alaba qozonayotgan edi baribir. Qatorasiga mag'lubiyatlar seriyasi emas. Ochko olayotgandi, jamoani 5-talikda ushlab turgandi. Sulshir darajasidagi futbolchilarni, deylik, tam Lampard, mana Arteta, ya'ni shunaqa darajadagi futbolchilarni va Zidan bor. Yangi murabbiylarni ularga menimcha boshqa bir jamoalarda faoliyatini boshlagani ma'qulroq. Lekin bu chunki bu grand klublarda bular, grand jamoalarda unaqa risk qilishga ne stoyadi. Xo'p, mana misol uchun Andrey.
Andrey boshqa klubda boshladi. Yaxshi bo'ldi o'sha. Hozir bu dabdalaq tashirdi-da, dabdalaq. Lekin nima uchundir? Asos qilyapsan o'sha holatida Arsenal kelgan nima bo'lardi? Lekin Arteta ham lekin qoyilatayotgani yo'q, o'zi ham hozir bu fikrni ma'qullayapti. Yo'q, qoyilatmayapti, lekin bilasizmi, bir narsaga juda hayron qolyapman. Arteta'dan Andrey nomdorroq, Arteta'dan agar solishtirganda Andrey futbolchi sifatida to'g'ri, futbolchi sifatida Arteta ham unaqa Arsenal afsonalari deganda ro'yxatga kirishi ham qiyin. Faqat tarkibda bor bo'lgan futbolchi bo'ldi. Arteta'ni qiyin kirishi u tarkibga-yu. Lekin faqatgina bittagina faktor menimcha uni Arsenalda shu yillar mobaynida ishlab turgan bo'lishi mumkin. Ya'ni Guardiolaning shogirdi. Faqat shu. Endi kechirasiz-ku, shogird degan bir fikrga yondashib ish ko'riladigan bo'lsa, o'sha siz aytayotgan gigant klubni xona vayron qilish ham mumkin. Mana nima uchun aytmoqchiman? Zidanni olaylik, oddiy qilib Zidanni olaylik. Zidan top futbolchi, oltin to'pni qo'liga kiritgan, jahon chempioni, super, mega futbolchi buni tan olishimiz kerak. Nima uchun deyapman? Andrey, hozir asoslab beraman. Zidan Realga bosh murabbiy bo'ldi. Aytaylik, qatorasiga 3 yil Yevropa Chempionlar Ligasini oldi. Hech kim qilmagan ishni klub sifatida qildi, murabbiy sifatida qildi. Nimaga? Zidanni baribir hurmat qiladi, futbolchi sifatida birinchidan. Ikkinchidan, haqiqatdan professional futbolchi va mega yulduz sifatida o'sha siz aytayotgan yoshlar hurmat qilib, Zidan motivatsiya bera oladi va bu motivatsiyani avtomatik ravishda jamoada futbolchilar qabul qila oladi. Andrey ham balki Arteta'daki malakasi ja yoki Guardiola'nın shogirdi bo'lmasligi mumkin. Lekin Andrey bu Andrey. Andrey deyilganda Arsenal birinchi navbatda ko'z o'ngimizda. Hattoki Fransiya terma jamoasi ham boshqasi ham emas. Andreycha bo'ldi Arsenal. Endi shu tarzda men nazar tutayotganda Andreyni olib kelishi balki yoshlarga motivatsiya berdi. Oh, meni Andrey o'ynatyapti. Arteta o'zingiz aytganingizdek o'sha gap. O'tgan safargi efirda men bir gapni aytib o'tgan edim. Jamoani rahbariyatida aqlli odamlar ishlamayapti. Bu fikringiz esimda. Bilasiz, hozir shu fikrimga ikkilanib qoldim, ochig'i. Balki 50-50 bo'lib qoldi-da. Chunki shuncha nima deydi umidsiz natijalar bo'ldi o'sha sizlar gapirgan faktorlar. Shu chempionatni boshi mana 3-chi yil adashmasam 3-chi mavsumga ketyapti Artetaniki. Ketkazishmayapti-da, nimadir bordirki deb umid ham qilyapman va odam sal ishonib ham qolgandek bo'layapti-da. Misol uchun Eddu yoki o'sha jamoani rahbariyati nimadir biladiki shu Artetada nimadir borligini. Shuning uchun balkim oxirgacha imkoniyat berishyapti-da. Oxirgacha imkoniyat berishyapti. Endi Zidan masalasiga keladigan bo'lsak, keyin Sulshirga o'tamiz, xo'p? Xo'p, Sulshirga o'tamiz. Zidan masalasiga keladigan bo'lsak, Zidan to'g'ri hamma YouTube futbolchilar ham zo'r murabbiy bo'la olmaydi. Zo'r murabbiy bo'la olmaydi. Bu ham faktor va qolaversa men Zidanni o'sha 3 bora ketma-ket Chempionlar Ligasini qo'lga kiritgan, albatta bu yerda murabbiyni ham hissasi juda katta, yo'q demayman. Lekin Real haligi pishib yetilgan payt edi-da, u paytlar. Endi uni ham ushlab turish bor-ku. Yo, to'g'ri. Bir gap. Mana Zidan albatta murabbiyni ham xizmati bor. Murabbiyni ham xizmati bor. Bu yerda shunaqa holat ro'y berganki, jamoa ham yetilib turibdi. Murabbiy ham bir yetilgan bo'lib turib keldi-da. Agarda Zidanni o'sha holatda, o'sha yillarda, ya'ni Arsenal uncha o'yin olmayotgan yillarda savolda sizga, Arsenalni olib chiqib qo'ygandi, u 3 marta liga chempioni bo'larmidi? Yo'q, 3 marta liga chempioniga chiqa olmasdi ham. Balki, lekin jamoani o'sha boyiga gapim. Shakllantirish, motivatsiya qilish. Hozir men sizga buni faktlar bilan keltirib beraman. Isbot sifatida o'zingiz uchun olasiz. Mana aytdingiz, Zidan qishqirib turgan paytda keldi Realga. Va boya aytdimki, uni ushlab qolish kerak edi. Jose Mourinho Interdan ketgandan keyin Yevropa Chempionlar Ligasi Scudetto'ni oldi. Ketgandan keyin uning o'rniga Rafa Benitez keldi. Va Mourinho bir gapni aytdi. Rafa, hech narsani o'zgartirma. Shu faqat jamoani maydonga olib tushsa bo'ldi, qolgan hamma narsani men tayyorlab qo'yganman. O'sha yili na Yevropa Chempionlar Ligasining guruhidan chiqa oldi, adashmasam. Na Italiya chempioni bo'la oldi. Rafa Benitez ham kechirasiz, fantastik mutaxassis. Gapirishimdan oldin aytdim.
murabbiyni ham hissasi bor dedim, yo'q deganim. Yo'q, uni tushundim, aytmoqchiman-ki, pishqirib turgan o'sha paytda murabbiyni ham hissasi bu yerda aytayapman-ku, jamoa ham pishib turibdi, murabbiy ham. Bo'ldi, ikkalasi sintez va 3 ta Chempionlar Ligasi, natija zo'r. To'g'ri, men shu aytayotganim nimaki, Rafa Benitez ham kecha murabbiylik qilayotgan emas va Inter yonib turgan payt. Ana endi ikkinchi masala, Zidane to'g'risida. Arsenal mana bu holatiga Zidane'ni olib kelib qo'ysiz, olamasdi Zidane. Zidane demadim. Zidane'ni men Real bilan qiyoslab umuman olaman. Henry'ni aytayotganim. Henry'ni ko'rdik, Amerikada ishladi. Mana Monaco'da ishladi. Hozir mana ishsiz. Mana Vieira. Vieira murabbiyroq. Xayrli akamning shunaqa gaplari bor. Murabbiyroq deydilar. Murabbiyroq deydilar-da. Ayniqsa Arteta'ni shu gapni ko'p ta'kidlaydilar. Murabbiyroq Arteta. Endi Sulshirga Xayrli akamni bilasiz, har bir narsaga to'g'ri qaraydilar va shuning uchun to'g'ri fikr bildiradilar. Mana to'g'ri qarayman. Nima degani? Yo'q, men sizga davom etamiz. Boyagi fikrni tugatinglar, men murabbiylar fikrini. Nima haqida gaplashayotgan uchun sizlar tushunishyapti, yaxshi ketyapti. Biz Zidane hozir men birinchi navbatda yosh futbolchilarga motivatsiya haqida gapirdim, to'g'rimi? Ya'ni mashhur murabbiy futbolchi murabbiy sifatida kelishi yoshlarga motivatsiya beradi. Buni hozir sizga Zidane mayli, Zidane'ni chetga suramizdek, boshqa tomonlarimiz buni isbotlab beraman. Nimaga isbotlaysiz? Barselonada, Barselonada bir juda ham bir zo'r mutaxassis ishladi. Golland bir mutaxassis ishladi. Kumunmi? Kumun. Yakunda zo'r mutaxassis, juda ham o'z va futbolchi sifatida ham mutaxassis. Hech narsa qila olmadi. Kimni olib kelishdi? Xavini olib kelishdi. Xavini olib kelishdan maqsad o'sha yoshlarga motivatsiya berish. Maydonda nazoratli futbolchilarni ushlab turish uchun Xavi Alvesni olib keldi. Ana endi men sizga aytmoqchi bo'lganim, natijada Xavi kelib gigant klubni oldi-da, u Amerika klubida ham emas, Fransiya chempionati har holda Arab chempionatlaridan ancha saviyasi baland. Monako bilan misol uchun Xavi boshqargan jamoani olsak, saviya jihatdan ham. Lekin u nima qildi? Keldi, Barselona hozir 2-chi o'rinda. Shu pastga qarab ketayotgan Barselonani olib chiqdi. Bu motivatsiya bera olish deyiladi. Bolalarda ishonch uyg'otish o'zida. Va men shuni nazarda tutgan holda, mana shu bosqichlar nazarda tutgan holda fakt sifatida Anrini na, balki Denis Bergkampni olib kelish mumkin edi. Bergkamp bo'lishi mumkin. Misol uchun Bergkamp o'sha Ajax'dan haydalganda yoki o'zi ketganda deymizmi, qaysi biri haqiqatga yaqin? Bergkamp murabbiyroq Anriga nisbatan. Bilasizmi, qarangda, mana Zidane, Bergkamp, Ronaldinho, bunaqa futbolchilar boshqa bo'lmaydi-da. Anri, mana bu Ronaldo, u tezlikka, tezlikka nima deydi, urg'u beradigan futbolchilarda. Bunisi fizik, mana orqasidan o'shib turib ketib. Buni tezlikka, jismoniy. Ronaldinho, Zidane, Bergkamp kalla bilan ishlaydi. Xavi ham. Shuning uchun bularda bular murabbiyroq, xayrli akam tili bilan aytganda murabbiyroqda. Tezkor futbolchilar kamdan kam murabbiy bo'lishgan. Yaxshi murabbiy bo'lishgan, kamdan kam. Hattoki mana Vieira ham tezkor futbolchi emas. Tayanchani himoyachi. Endi hozir bu shunaqa holat yuzaga keladiki, dunyoda, ya'ni mana o'sha Ferguson, Wenger davrlarida tam kattasi Allardyce. Qolaversa yana shuni yoshidagi shu qatlamdagi bir murabbiylar ko'proq edi. To'g'ri. Hozir kamayib ketishdi. Hozir Nagelsmann, tam Arteta, tam уже eng kattalari misol uchun Ancelottini hisobga olmasa, eng kattasi Guardiola bilan Mourinho bo'lib qoldi-da. Lekin o'sha davrda 70 yoshli murabbiylar ham bo'lgan. Endi Kumanni aytaman. Senior Eriksen degan mutaxassis. Senior Eriksenlar. Kuman bo'ldi, ularni qandaydir davr o'tgandek. O'sha yoshdagi ularni yoshligimi yoki futbol eskirganmi ularni? Balki u ham bo'lishi mumkin, faktor ham rol o'ynashi mumkin. Lekin Kumanni yoshligilar sekin-sekin menimcha sanoqli murabbiylar qolsa kerak yaqin yillar ichida. Endi chunki zamon o'zgaryapti, futbol emas, umuman zamon tezlashyapti, zamon o'zgaryapti, tezroq harakat, tezroq o'ylash, tezroq fikrlash kerak bo'lib qolyapti-da. Chunki konkurentsiya har sohada kuchayib ketyapti. Yoshi kattalarda tezroq o'ylab, tezroq fikrlash nisbatan yoshlarga nisbatan baribir pasayadi. Sekinroq-da. Xo'p, shuning uchun Kuman
shunaqa joyiga dosh bera olmay qoldi. Bo'ldi, shunaqa joy edi. Misol uchun Kumin hozir adashmasam Gollandiyaga ham trener bo'ldi. Erdiviziyalarga borib trenerlik qilsa menimcha amallab tursa kerak. Endi qarang. Endi hattoki o'sha yerda ham deman Ten Hag'lada eng yaxshi, eng katta murabbiylar Ten Hag'lar bo'lib yuribdi-da. Bo'ldi, tushunarli. Mana bu holatni qanday izohlaysiz? To'satdan o'sha sayt aytgandek Guardiola, Mourinho deylik misol uchun. Hozirgi kunda yoki bor misol uchun Liverpool bosh murabbiy ham shular ro'yxatiga kiradi misol uchun. Aytmoqchi bo'lganim, jamoalarni kutilmaganda sobiq futbolchilarni murabbiy sifatida olib kelishi bugungi kunda ko'payapti. Bunga sabab nima deb o'ylaysiz? Sizning fikringizcha? Endi avtomatik ravishda oddiy misol Arsenal, Manchester United misol uchun gigant klublarni nazar tutyapti. Ular jamoani birinchi o'rinda yaxshi ko'rishadi. Birinchi o'rinda ular mehr bera olishadi. Endi har bitta yaxshi ko'rgan futbolchini olib kelib qo'yib bo'lmaydi. Yo'q, endi bular kandidat sifatida bo'sh vakansiyaga nomzod sifatida ko'riladi. Bari o'sha nomzodlarda ularni baribir o'sha faktorlarida ham rol o'ynaydi-da, ya'ni ular jamoani yaxshi ko'rishi. Ular jamoaga sodiq bo'la olishligiga ishonishadi. Birinchi o'rinda, to'g'risi misol uchun Kening Bergkampni Manchester Unitedga trener qilib qo'yamiz desa, darro hozirgi men aytgan faktor tushib ketadi. Bu qanchalik sodiq bo'lishi mumkin jamoaga? To'g'ri kelib o'zini ishini professional darajada qilishi mumkin, lekin sodiqlik, emotsiya, mehr berishi, libosini ko'rganda yoki qaysidir o'sha xonaga kirganda, ofisga kirganda aynan Arsenalni yoki United o'shanaqa emblemalarni ko'rishi qanchalik uni quvontiradi? Shunisi bor. Shuning uchun bu holatlar sekin ko'payapti. Birinchi o'rinda o'sha mehr berishi, sodiqligida, sodiq bo'lish kerakdi. Lekin bu ko'p xato ham bo'lyapti-da. Mana Lampard bechara Chelsea kelib tezgina qaytib ketdi. Bu uni sindirib qo'ydi. Shuni aytayapman. Murabbiylik qadamida juda ham bir salbiy ta'sir o'tkazyapti-da bu. Chunki o'z aytganingizdek katta jamoalarda Sulshir yaxshi ko'rib kuzatib olishdi shuni ham. Shu noto'g'rimi deb o'ylayman. Shu fikring men shaxsan haligacha aytaman, Sulshirni mavsum oxirigacha baribir ushlab turish kerak edi. Sulshir har holda qandaydir nimadir yaratayotgan edi. Agar oldingi ko'rsatuvda shu savolni berganingizda, ha, yo to'g'ri deb javob berardim. Chunki men ham o'sha paytda Artetani ketishini juda ham xohlayotgandim. Lekin mana ko'ramiz, yana bizda 4 ta o'yinimiz qoldi. Agar shu 4 ta o'yinni qoniqarli natijalar bilan yakunlay olsa, men adashganimni tan olaman. Faqat juda ham xohlardim Arteta haqida bergan fikrlarim noo'rin bo'lib chiqishini, juda ham xohlardim. Va jamoa rahbariyati haqiqatan ham to'g'ri qaror qabul qilishganligiga men tan olaman. Ya'ni Artetaga shuncha imkoniyat berishgan. Va shu o'rinda o'ylab ham qolishi mumkin, aynan Sulshirga ham balki shunaqa imkoniyat berilishi kerak edi deb. Faqatgina bir narsa meni ikkilantirib qolishi mumkin, Sulshirda Artetachalik tajriba yo'q edi-da baribir. Ustoz yo'q edi, murabbiylik bobida-da. Ustoz yo'q edi, tajriba yo'q edi-da. Lekin Artetadan yaxshi natijalar qayd etayotgan. Birgalikda o'ynagandan deyarli bir xil edi natijasi. Deyarli bir xil. Mavsum oxiridagi statistikani. Yo'q, Sulshir bilan aynan ular birga futbolchi sifatida aytyapsizmi yo murabbiy? Yo'q, murabbiy sifatida. Men statistika deganda klubni APL mavsumini oxirini nazar tutyapman. O'tgan mavsumda misol uchun City 1-da yaxshi emas edi. Yo'q, sizlarni aytayotganim yo'q. Men hozir aytmoqchimanki, Sulshirni. O'tgan mavsumda United ko'proq xohladi. Ustozi bo'lmasa ham Sulshir 2-chi o'rinni oldi. Undan avvalgi mavsumda 3-chi o'rinni oldi. United ko'proq xohlayotgan edi. Sababi tarkib. Deylik, Arsenalning tarkibi juda bardak edi. Juda kimdir ketib qolgan, kimdir yo'q, tam dramalar, tam holding, Chambers, Elneny, Melnenyli bo'lib ketib qolgan edi. Unitedda lekin o'sha payt yaxshigina tarkib bor edi. Darvozabonni o'zicha o'stoydi. Pogbalar, tam kimlar bor edi? Pogba baribir o'ynamadi. Shu paytda bo'ldi. Yo'q, nom bordi baribir. O'sha paytda Pogbadek futbolchi Arsenalda yo'q edi-da. Jahon chempioni. Ha, yo'q edi-da. Lekin bir narsani tan olib o'tish kerakki, bilmayman, bu fikrga qanchalik qo'shilasiz.
Solskjaer ketgandan keyin vaziyat o'zgarishini klub rahbarlari taxmin qilishdi, lekin yakunda nima bo'ldi? Undan ham battar bo'ldi. Bu fikrga qo'shilasizmi? Solskjaer aynan Manchesterdan ketganda keyin vaziyat undan ham battarlashdi, yomonlashdi yani. Har holda kim edi? Solskjaerdan keyin kim keldi? Mangan? Yo'q. Hatto kim o'sha murabbiy nomini ham bilmayman. Kim keldi Solskjaerdan keyin? Oke keldilar. Hozir. Keyingisini bilamiz, ya'ni yangi mavsumdan olib chiqadigan Ajaxni sobiq bosh murabbiyini bilamiz, lekin Solskjaerdan bu murabbiyni men murabbiy ekanligini o'shanda bildim. Men tanimas ekanman hattoki bu mutaxassisni. Endi Ajax yaxshi o'ynadi, ko'ramiz. Yo'q, Ajaxli murabbiy aytayotganim yo'q. Solskjaerdan kelgan mavsum oxirigacha mutaxassislik qiladigan murabbiyni. Hattoki shu darajada men nomini ham eslab qolaman. Ragnikmi? Ha? Ragnik Solskjaerdan keyin uni orasida boshqa yo'q bo'lmadi. Ragnik keldi, bo'ldi. Shu mutaxassis keldi faqat. Bo'ldi, mavsum oxirigacha hozir shu. Solskjaerdan keyin kimdir keldi-ku? O'sha bitta odam. U keyingi mavsumdan chiqadi u. E'lon qildi, u yangi mavsumdan olib chiqadi. Bo'ldi, bo'ldi, Ragnik. Uni e'lon qilishdi. Men o'yladim, Ragnikdan oldin ham kimdir kelgandek deb ta'sirot uyg'ondi menda endi. Yo'q, yo'q, yo'q. Solskjaer ketdi, mana Ragnik to'ppa to'g'ri. Hozir eslolmadim. Solskjaer ketgandan keyin jam mahallan jamoalari bor. Mana shunaqa murabbiylar tez-tez almashib turadi. Mazza qilyapsiz. Mazza qilyapsiz Alisherjon, mazza qilyapsiz. Muqbillohni yo'qligidan foydalanib mazza qilyapsiz. Lekin agar Muqbilloh o'tirgan bo'lganlarida sizga bunchalik ko'p gap bermasdilar baribir. Chunki har holda ularni ular bu yerda siz bilan ro'para o'tirganlarida haddlari ko'proq sig'ardi. Har holda men boshlovchilik subordinatsiyasini ham saqlab turibman. Mayli. Aytyapmanki, Solskjaerga baribir oxirgacha ishonib topshirish kerak. Bilmadim. Narsaga men fikr bildiraman. Aubameyangni qilgan ishini qanday izohlaysiz? Mana shu to'g'ri qildi, to'g'ri qildi. O'zini xohishi bo'lmadi, xohish bo'lmasa nima qilasin majburlab? Xohish nima bilan bog'laymiz? Arsenalni muvaffaqiyatsiz seriyalari bilan, ya'ni o'sha yillarni ishonchsizlik, ishonch bo'lmadi jamoaga, balki Artetaga. Endi oxirgi to'g'risi o'yini ham bo'lmadi-da. Unaqa o'ynagandan ko'ra to'g'risi o'ynamagan yaxshi. Men Aubameyangni ko'p xursandman. To'g'risi o'ynasa o'sha yerda gol urib yurursa, men xursandman u uchun. Bu yerda oxirgi o'yinlari juda ham yomon edi-da. Yomon jamoaga ham, u ham jamoa sardori edi-da. U yomon ta'sir o'tkazayotgandi-da. Juda yomon ta'sir. Shuni aytayapman, sardor sifatida jamoani endi bilmayman buni. Og'ir vaziyatda sotib ketish deyiladimi, qanaqa aytiladi? Sotish emas, bu yerda menimcha hech kim lekin afsuslanmadi. Ochiqchasiga aytdiku, men o'ynash xohlamayman. Ya uni eshitmadim, bunaqa deganini eshitmadim, lekin insiderlar, jamoadoshlar, jamoadoshlari u ketganini afsuslanishmadi. To'g'ri bo'ldi. To'g'ri bo'ldi. I mana bir narsaga yana hayron qoldim. Jamoa qishda transfer qilmadi. Juda ko'p o'yinchilarini ketkizdi va deyarli hujumchisiz qoldi-da hozir. Bitta Lacazette ham hozir bankada o'tiribdi. Men umid qilaman, agarda hozir Chempionlar Ligasiga chiqadigan bo'lsa, yozda ham katta transferlarni amalga oshirishadi deb umid qilaman. Ustiga Odegaard hozir ikkita gaplarga shama qilyapti. Bo'lmaydi. Norvegiyalikmi? Edegor. Tushunarli. Ana endi qani yaqin do'sti bilasizmi kimligi? Yo'q. Haaland-ku yaqin do'sti. Lekin qiyin Arsenal buni olib kelish. Juda ham qiyin. Endi qiyin. Agarda hamma narsa, agarda Arsenalda hech bo'lmaganda, Citydagi pul bo'lganda, yo'q, pul bordi, eng qizig'i. Maoshni nazar tutyapman. Maosh ham bordi hozir. Chunki o'tgan yozgi transferda eng ko'p pul ishlatgan Arsenal bo'ldi. Transferda. Umuman Yevropa bo'yicha. Va qolaversa qishda imkoniyat berilganda Edu va Arteta shu qarorga kelishdiki, yo'q, biz qishda olmaymiz va Edu Arteta aytdiki, men shu o'yinchilar bilan amallab turaman. Hozirgi beradigan pulingni ikki barobar qilib yozda berasizlar degan shart qo'ygan. Rozi bo'lishgan. Va men kutyapman, menimcha ikkita grandiozniy transfer bo'ladi. Agar Chempionlar Ligasiga chiqsa, chiqsa albatta. Chunki katta transferni amalga oshirish uchun
Jamol Chempionlar Ligasida bo'lish kerak, chunki futbolchini o'zi xohlash kerak. Agar chiqsa, menimcha ikkita katta grandiozni transfer amalga oshiradi. Ana endi yana bitta savolim bor. Tushunarli bu mavzu, bu mavzuni. Endi Vlahovich olish olmadi qishda. Vlahovich o'zi xohlamadi. Shu xato qildi shu yigit bor-ku, yo'q bo'lib ketdi mana hozir. Kelib, yuchibdi, yugur-yugurmaydi, mapildi. Birinchi bo'lib Arsenal taklif berdi shunga. Pulini ham, oyligini ham hammasini maksimal darajada berdi, lekin o'zi Juventusni tanladi. Nima qilyapti Juventusda hozir? Qani u Juventus? Italiyada o'yladiki, Juventus bilan qandaydir natijaga erishaman, lekin Milan bilan Inter bugun hech narsa berayotgani yo'q. Xato qildi Vlahovich. Juda xato qildi. Endi u bilasizmi, Juventus Arsenaldan ko'ra ko'proq Juventusga ishondi, chunki Arsenalni baribir holati tushunarsiz. To'g'ri, lekin bir narsa bordi, Juventusda u baribir haligi jamoadoshlari bor-ku, atrofiga qaramadi-da, atrofida yo'q edi-da. U 21 yosh bola. A kim? Amta Saka yugurib yuribdi, Martinelli yugurib yuribdi, Smith-Rowe yugurib yuribdi-da, to'g'risida yosh bolalar, Ramsdale, boshqalar, Edegor yaxshi bo'lib ketardi-da, bular bir-birini tushunib, 2-3 yilda juda zo'r bo'lardi-da. Men aytdim, juda katta afsuslanganim yo'q, lekin uni xatosi bo'ldi. U uchun xato bo'ldi, chunki karyerasi o'sish bo'lardi. Chunki formasi zo'rdi, haqiqatdan ham hozirda formasi juda. Endi balki hali ham kech emas, tur vaziyat o'zgarib qolishi mumkin. Endi bo'ldi, endi hozir endi yarim yil bo'ldi ketganiga. Hali yana 2-3 yil o'ynaydi Juventusda. Balki yo'q ham bo'lib ketishi mumkin. Shu nazarda deyapman, yo'q bo'lib ketishi ham mumkin. Qara endi, savolni ikkinchi tomoni shuncha yildan beri nega Bergkampni jamoaga olib kelish haqida bosh qotirilmayapti deb Ajaksdan ketgan. Murabbiy bo'ldimi? Ajaksdan ketgandan keyin. Bergkamp mana aytyapti, 2006 yildan beri birinchi marta keldi deysiz. Demak, nimadir bo'lgan. Oddiy sababi. Nimadir sabab borki? Bitta sabab. U stadionga kelmagan, sabab borki u murabbiy emas. Bitta sabab. Uchmas galant ko'p. Endi poyezdda, avtobusda qitmoq ketadi. Tutamni ketib qoladi. Chunki har bitta o'sha Arsenalni o'sha vaqtdagi o'yinlarda poyezdda yurgan bu mutaxassislar bo'lib ketgan-ku. Uchmas galant. Nima uchun? Men lekin xohlayman, bilmasam. Men xohlayerdim, hech bo'lmasa bir assistent qilib Artetaga yarashadi bo'lishmi? Bergkampdek futbolchi Artetaga assistent bo'lsa. Sizda bo'lsa Ajaksni mana shu yaqin yillardagi katta natijalari bo'ldi. O'sha Deliktlar, Jiburlar biz qildik deyishdi. Yangi. Ha. O'sha yerda Debur ikkalasi bu futbolchilarni topgan. O'sha hozirda o'sha Deliktlar, yo'ni Gravenberglar hozir o'ynayapti. Ajaksda juda ko'p edi unaqa futbolchilar. Aynan shu Bergkamp bilan Debur ularni odam qildi-da o'sha. Lekin yakunda Debur hamma ishni men qilganman degan fikrlar. Endi shunaqa. Bergkamp menga o'xshagan odam tanishmaydi. Ketib yuboradi. Indamasdan chiqdi. Debur emas, Overmars aytgan. Ha, Mark Overmars. Mark Overmars. Tu direktor jamoa o'sha direktor Ajaksda. Shu Overmars bilan chiqisha olmadi, ketishdi. Eng qizig'i hammasi bitta terma jamoada o'ynagan. Terma jamoada, jamoada ham o'ynagan. Overmars Arsenalda ham o'ynagan. Klubda, terma jamoada. Lekin baribir o'ylaymanki, Bergkamp murabbiylik qila oladi. Hech bo'lmasa bir konsultant sifatidami. Chunki u geometrik o'yinchi edi-da baribir. Geometriyani yaxshi biladigan o'yinchi edi-da. Ja bo'lmaganda sport direktori sifatida olish uni. Direktor yo'q, direktor anaqa. Direktor ko'p harakat qilish kerak. U o'tirish kerak. Vali, Zvezdada. Yo'q, chuvasi bitta tomonda o'tirib, ana bularni aqllaring. Smith-Rowe, yaxki. Yam mana qovarlaring deb o'tiradigan bo'ladi. Ketdik biz, uchamiz tam Ispaniyaga. Yo'q, yo'q, o'zlaring olib kelaringni. Salaman, men buni ol, mana shuni anaq qilib tuzib qarab, mana shunaqa odamda. Aloqada bo'lib turib, SMS yozib turaman, debmi? Tushunarli. Arsenal, sizning fikringizcha? Endi siz baribir muxlis sifatida aytasiz, men ishonaman deysiz-ku. Lekin agar real ko'z bilan qaraydigan bo'lsak, bu mavsum Yevropa Chempionlar Ligasi yoki Yevropa Ligasi, siz qaysi biriga ko'proq ishonyapsiz? Ya'ni real ko'z bilan qaraganda xohlaysiz albatta Chempionlar Ligasiga yo'l olishni, lekin siz realistsiz-ku, siz har doim fakt bilan aytgan insonsiz. Hozir faqat o'zingiz Tottenham bilan kurashyapsiz, ha? Chempionlar Ligasi o'rni uchun United ham afsus uchib ketdi. Uchib ketdi. Baxti Arsenalni hozir kam o'yin o'tkazgani. Biz u qancha o'yin o'tkazib yubordi? 2 ta o'yin qoldi sizlarda. 2 ta o'yin. Xo'p, 36 ta. Bizda 4 ta o'yin qoldi Tottenhamda ham.
Endi kalendarga qaraladi va oxirgi 4 o'yin juda qiziq bo'lishi aniq. Emotsiyaga boy, juda qiziq bo'lishi aniq. Mana shu hozir biz 2 ochko oshib ketyapmiz. To'tafimdan o'yinlar bir xil. Mana shu hafta juma kuni ketadi efir. Mana shu dam olish kunlari Tottenham Anfield'da mehmon bo'ladilar. Biz o'zimiz uyimizda Leeds bilan o'ynaymiz. Lekin bu degani hech narsa degani emas. Yo'q, osonroq. Oson, aniq oson, osonroq emas, aniq oson. Lekin bu degani hech narsa degani emas. Bu yosh murabbiy va bu yosh futbolchilardan Arsenal bemalol Emirates'da eng hal qiluvchi uchrashuvda Leeds'dan umuman ochko kerak emas bo'lgan jamoadan ham mag'lub bo'lishi mumkin. Bu apel va bu Arteta. Yaxshi. Shunaqa bo'lishi mumkin. Chelsea'ni Stamford 4 gol urib, United'ni 2-1 yutib, Leeds'ni o'zida yutqizib qo'yishi mumkin. Bu apel hamda Arteta. Lekin agarda o'sha Chelsea'ni o'yinigacha bo'lgan 3 mag'lubiyatdan yetarlicha xulosa chiqargan bo'lsa jamoa. Va mana Leeds'ni yutadigan bo'lsak va Tottenham agar katta ehtimollar bilan mag'lub bo'lishi mumkin, yana bilmadim, chunki Liverpool baribir chempionlik uchun kurash olib boryapti va qolaversa kecha Villarreal bilan juda chiroyli o'yin ko'rsatdi. Kuchli o'yin ko'rsatdi. Ajoyib comeback bo'ldi. Agar shunaqa mag'lub bo'ladigan bo'lsa, endi 5 ochko bo'ladi. 3 o'yin qoladi. 3 o'yinlarimiz outsiderlar bilan. Endi qarang, outsiderlar bilan qolish uchun kurashadi. Shtirlog'i bilan osiladi ular, bilasiz-a? Shu ligadagi o'rnini saqlab qolish uchun. Juda qiziq o'yinlar bo'ladi, aniq qiziq o'yinlar. Ular shu oxirgi imkoniyatgacha osilishadi. 2 o'yin outsider bilan. 1 o'yin Tottenham bilan. Mehmonda. Eng qiziq ochkolar teng bo'lib, aynan mana shu o'yin barcha masalaga oydinlik kiritadigan bo'lsa, keyingi turda o'ynaymiz. Bu mavsumdagi Yevropa Chempionlar Ligasi finalidan ham o'sha o'yin hal qiladi. O'sha o'yin London derbisi. Ha, o'sha o'yin hal qiladi va agar o'sha o'yinda durang qayd etilsa ham men ishonaman Arsenal chiqadi Chempionlar Ligasiga. Mag'lub bo'lmasa bo'ldi. Agar mag'lub bo'lib qolsa, unda qiyin bo'lib qolishi mumkin. Chunki mag'lub bo'lsa ham shansi bor hali. U Tottenham bo'ladi. Chunki mana qarang, hozir deylik, Tottenham Liverpooldan mag'lub bo'ldi, Arsenal va Leeds'ni yutsa oradagi farq 5 ochko bo'ladi. Va keyingi 36-chi turda Tottenham Arsenal, agar Tottenham Arsenal yutsa oradagi farq 2 ochko bilan biz hamon 4-chi o'rinda bo'lamiz va qolgan 2 o'yinni yutsak bo'ldi, o'zimizda qolgan gap ekanda. Hammasi. Endi imkoniyat nisbatan ko'proq. Siz hozir qarang, shunaqa deyapsizki, Tottenham Arsenalni yutsa deyapsiz. Siz bunga ishonyapsiz? Albatta, albatta, chunki Tottenham ham sog'i kamanda emas. Endi ayniqsa Chelsea'larga Tottenhamda keyin bilan so'v bor. Hamma narsani hal qilyapti. Shu ikkalasini olib qo'yinglar, vasiy yo'q bo'lib qoladi kabi. Ishoning. Keyin shu darajada qimmat futbolchiki bugungi kunda transfer bahosi 100 million baholanayotgan. Keyin qarangki, shu vaqtga qadar bironta ham sovrin yutmagan futbolchi hisoblanadi. Endi Tottenham o'zi sovrin yutmagan jamoa. Chunki qimmat futbolchisi bor jamoa, futbolchi jamoada hali bironta ham sovrinni qo'lga kiritmagan. Tottenham u grand klub deb hisoblamayman baribir. Chunki grand klub deb hisoblashimiz uchun baribir bizni tarixga tarixi bo'lishimiz kerak. Lekin derbi jihatdan eng qiziqlari Arsenal va Tottenham derbisi, hattoki Manchester derbisidan ko'ra qiziqroq. Chunki City ham yangi jamoada. City ham, Chelsea ham deb qarasa yangi. Chelsea hamda endi derbilarda menimcha APLda eng qizig'i baribir shu shimoliy London derbisi deb aytaman. Tottenham Arsenal. Ana endi bilmayman, boshida aytdik, ko'rsatuvni boshida biroz qo'rqib dedikmi, tashrif buyurmadi, turli bahonalarda vaj qilib tashrif buyurmagan muhibillarga aytar so'zingiz bo'lsa, men nazarimda bugun biz faqat sizni eshitdik. Sababi eshitishga majburmiz. Bunga o'zingiz aytgandek yetarlicha faktlar, asoslar bor. Chunki biz katta gapira olmaymiz bugun. Tan olaman, butun muhibillar, sizni nomingizdan emas, tag'in o'ylamang hozir. Ahmedov nimaga ham nomimdan ham gapirib yubordingiz demasligingiz uchun shaxsan o'z nomimdan. O'shanda dilini og'ritgan Arsenal muxlislaridan uzr so'rayman. Hozir Arsenal o'yini bo'ladiganga o'xshaydi, odam yo'q.
biz qayerda turibmiz ku siz qayerda turibsiz? Hammaga har xil bahonada, hamma har xil foydalanadi. Chunki pastdan tepaga qarasiz, bo'yingiz og'rib ketadi. Shuning uchun har xil gaplar. A biz tepadan pastga qarab, masala hal bo'lmagandi u. Bugun biz o'sha holatdamiz, biz tepaga qarayapmiz pastdan. Eng qizig'i shu darajada qarayapmizki, men hatto turnir jadvaliga qarab, o'yinlar sonini ko'rib ham biz hali eng qizig'icha bunda pastga ham qarab-qarab turinglar. Shunizdan qo'rqib turibman, kimdir bor de. Chekindim. Bor. Qiyin vaziyat, juda ham qiyin vaziyat orqadan. Shuning uchun men bugun siz eshitaman, aniqroq eshitdim. Katta gapirmayman. Arsenal muxlislari, agarda mana shu holat uchun yana bir marta shu videoni qo'yib beringlar. Hozir Alisher Uzoqov egardalar. Ularni otlari yaxshi chopyapti. Lekin keyingi mavsumgacha. Keyingi mavsumda yana gaplashamiz. Bu yoq azgida qoldi. 3 yildan buni kutyapman. Ana keyingi mavsum deyapmiz. Endi muxbirlarga ayting. Endi muxbirlar do'stimga nima endi? Muxbirlar bari taom yeydi, boshqa qilmaydi. Hop, Sodiq fanat, Sodiq muxlis. Olaman. Holatinglarni ham tushunaman, juda achinarli holatdasizlar. To'g'risi, achinarli. Mana holatlarda bu boshlab qoringa urush deyiladi bu taktika, bu usul. Lekin men kulmayman, Unitedga men omad tilayman. Va xohlardimki, yana o'sha Ferguson va Wenger davrlaridagi Arsenal va United qaytib City Liverpool chempionlikka kurash olib borgandan ko'ra Arsenal va United olib borgani qiziqroq. Mana haqiqiy Arsenal va United shu chempionlik uchun kurash olib borgani qiziqroq va yaqin yillarda men shuni tilagan bo'lardim. United ham Arsenal ham shu chempionlik uchun kurash olib borsin. Ko'rsatuvimiz juma kuni efirga chiqadi va siz bugun aynan bo'lib o'tadigan o'yin haqida taxmin, fikr bildirishingiz va finalga kim chiqib, kim g'olib bo'lishi haqida o'zingizni endi qanaqa deymiz? Bashorat deymizmi? Bashorat demaymiz, taxminingizni aytishingiz mumkin bo'ladi. O'tgan safar oxirgi ko'rsatuvimizdan 1-2 soni oldida Elmurod Haqnazarov mehmon bo'lgan edi, Erik Haydar obrazida va o'shanda aytgandiki, 4-0 bo'ladi. Barcelona Real uchrashuvi El Clasico haqida. Va xohlagan o'rni. Xohlagan, lekin taxmin qilmagan, o'zini xohlab gapirgan. Topdi deng qizig'i. 4-0 gol urdi haqiqatdan Barcelona. Endi men unaqa taxmin qila olmayman. Bugungi o'yinni taxmin qanaqa bo'ladi? Bandamiz. Santiago Bernabeu. Yo'q, to'g'ri, faktorlar. Benzema avjida. Qaradigan bo'lsak, ochig'i men Realni City maydonida 3-0 gol urishni kutmagandim. Va buni sababi yaqqol aytaman, o'sha jamoa himoyasidagi muammolar, yo'qotishlar, Citydagi asosiy himoyachilarning yo'qligi bo'ldi. Va shundan unumli foydalangan Realni hozirda yuqori darajada o'ynayotgan hujumi City darvozasi 3-0 gol ura oldi. Juda yaxshi. Bilasizmi? Men mana bunday natija ro'y beradi deb ayta olmayman, lekin bir narsani xohlardim. Real Madrid chempion bo'lishini. Garchan Manchester City pishib yetilganligini men mavsum boshidan boshlab ko'p takrorladim. Hattoki yaqinda bergan intervyuimda ham aytdim, aynan Manchester City menimcha chempion bo'lsa kerak, liga chempionatida deb, Chempionlar Ligasida. Realni chempion bo'lishini xohlayotganimiz sababi bu Benzema. Oltin to'p olishga yana ham yaqinlashadi. O'zi shundoq ham oltin to'pga meni nazarimda Benzemadan haqli o'yinchi hozircha yo'q. Chunki bu yil juda yaxshi o'ynadi. Agar Chempionlar Ligasini Real qo'lga kiritadigan bo'lsa, Benzema yana yaqinlashadi va qolaversa Fransiya terma jamoasiga u qaytdi. Va bu yil jahon chempionati ham bor. Lekin agarda Benzema Real bilan Yevropa Chempionlar Ligasini oladigan bo'lsa va hech bo'lmaganda o'sha finalda bitta gol urib g'alabaga o'z hissasini qo'shsa, jahon chempionatida ham u qadar katta rol o'ynamay qoladi. O'ynaydi-da, o'zi uchun bo'ladi. O'zi mana shu yilni, mana shu yilni juda yuqori notada tugatgan. Eng qizig'i yilning oxirida jahon chempionati. 35 yoshda, 34mi, necha yosh? 33. 33 mi shunaqa-da, endi yog'iga yana shunaqa darajadagi o'yin namoyish etib berishiga kafolat yo'q. Shuning uchun xohlayman, chunki Benzemani
biz ancha namir tanaymiz-da. Karim. Uni yersin musulmon. Tushunarli. Ancha namir tanaymiz. O'yin natijasi bugungi. Ajdar ko'rsatuvni yozib olayotgan vaqtimizda bugun biz chorshanba, aynan kunduzi ko'rsatuvni yozyapmiz va shuning uchun tunda bugun uchrashuv bo'lib o'tadi va siz taxminingiz bo'yicha necha bo'ladi? Real chempion bo'lishni xohlayapsiz va Real necha hisobda g'alaba qozonadi? Savolni boshqacha qo'yaman. 1-0 ham Realni keyingi bosqichga olib chiqadi. Endi Citydagi tarkibdan xabarim yo'qda, kimlar bor, kimlar yo'q. Agar Cityda mukammal tarkib hozir maydonga tushadigan bo'lsa, City bar bermaydi. City chiqadi, menimcha finalga chiqadi. Nechi-nechi? Aytmoqchisizki, final yana Angliya derbisi bo'ladi. Nechi-nechi? City. Bugun go'yo. City yutadi-da, bugun. Bir hisobni aytib keting, o'zingizdan keyin. Taxminiy hisob. 2-5. 2-5 ya'ni City yutadi. Elmurod sal Real ro yondashuvdi. Azizlar 2-5. Endi biz bu o'rtoqlar va bu qanchalik haqiqatga yaqin endi albatta biz ko'ramiz va savolning oxirgisi. Finalda agar City chiqsa, Liverpool bilan o'ynaydi. Kim yutadi? Men unaqa savolni bermayman, qattiq bilan. Yo'q, hisobni so'ramayman. Kim yutishini mana, sizningcha kim chempion bo'ladi? Agar Liverpool bilan City finalga chiqadigan bo'lsa. Eng qizig'i bular APLda ham kurashyapti. Bu yerda ham. O'yinni aytib bo'lmaydi, qiyin. Mana City bilan Chelsea finalga chiqqan, hamma City yutadi deb o'yling. Baqtib Chelsea yutib ketdi. Bilib bo'lmaydi, umuman bilib. Lekin men aniq bir narsani bilardim, shu intervyum bor, shuni topib yaqinda qo'yaman. YouTube kanallaridan biriga intervyu bergandim. Yarim finalga kutilmagan jamoadan bittasi chiqadi degan. Ya'ni Villarreal. Villarreal lekin juda ham kutilmagan jamoa. Ha, kutilmagan jamoadan bittasi aniq chiqadi degan. Bavariyani uchirib yubordi, Juventus uchirib yubordi. Lahvik. Yana o'sha alamzada alamingiz bor ekan o'shanda o'tib ekaniga. Shuning uchun muxbir. Ha, oxirgi gapingiz muxbirlarga ayting. Gapirmang. Ultra futbolni topa olmay qolasan, umma. Obilo babo taybim yo'q. Men ikkalamiz bir nimadir bo'ladim deb o'ylardim, meni yolg'iz jay maydonda qoldirib ketdingiz. Omadingni bersin. Manchester yarkar qilasin. Asl Alisher Uzoqov ochilyapti. To'g'risida. Bu nilor qolyaptimi ishqi? Alisher Uzoqovga bitta yaxshi. Bu siz o'tmaydi-da, chunki u 3 yil oldin ofsayt ochildi, 2 yil oldin ofsayt ochilganda aytdim, bo'ldi qiling. Arsenal bizga sabrli bo'lishni o'rgatadi. Uning uchun oddiy O'zbekiston terma jamoasi muxlislik qilyapti, shuni o'zi yetadi. Necha yildan beri sabrli, 30 yildan beri sabr qilasiz, lekin hali ham sabr qilish davom etyapmiz. Arsenalda nima qatasiz? 2 karra stressni bo'yningizga olib dedim-da. Endi Alisher Uzoqov ketadigan gapimiz, hozir vaziyatdan unumli foydalanish kerak. Hozir nima deydi ani? Nafaqat futbolchida, muxlislar orasida ham yaxshi transferlar amalga oshirilyapti. Hamma o'ziga jamoa tanlayapti. Uje PSG'ni ham muxlislari paydo bo'ldi-da. O'shaning uchun hozir aynan shu transferdan Alisher Uzoqov foydalanib, mayli agar Manchester Unitedga bir shaxsiy adovat bo'lsa, Manchester Cityga bo'lsa ham o'tavurish kerak. Har holda Manchester. Bu hozir Arsenal o'yini bo'ladiganga o'xshaydi, odam yo'q. Biz qayerda turibmiz-ku, siz qayerda turibsiz? Hammaga har xil bahonada, hamma har xil foydalanadi. Chunki pastdan tepaga qarasiz, bo'yingiz og'rib ketadi-da. Shuning uchun har xil gaplar. A biz tepadan pastga qarab, masala hal bo'lmagan-da u. Men orada bo'ldim. Sizlar nimada qatnashadigan bo'lsizlar bu yilni keyingi konferensiyami yoki Yevropa? Yo, tomoshabinlar ligasida biz. Agar shu kechda ketadigan bo'lsak. Yo'q, saralashda o'ynashimiz mumkin. Saralashdan chiqib kelishimiz mumkin. Guruh bosqichlar boshlanmasdan Yevropa ligasi va saralashlarda. Sen hakam etdi, 1-2 mandan ikkinchisi so'ramaylar debdi. Shuning uchun Solskjaer qo'yib yuborish kerak emas edi. Solskjaer ancha kelib qoluvdi. Solskjaer ancha yaqinlashib qoluvdi. Qo'yib yuborish kerak. 3 yil ichida o'sha 1-2 yillik narsani qilib bo'luvdi Solskjaer. Men menga 1-2-3 yil deb turinglar. Ishlarsiz so'ramaylar debdi. Ishim bormi debdi. Na. Men shu ahvol bo'lasizlar 3 yil. Ayni turamiz. Agar
Umumam da bu ketmesi. Ya yok, ne kadar bu mesele, aman dilerim diyorsun. Rahmet, vakt, ahırı yapıyız. Bunu yapır mı? Muhlisler gibi, Arsenal muhlisler gibi. Arsenal muhlisleri. Bu dilerim, Semirval dilerim bugün. Görüşmeyelim, aman. Bir çıkamız inşallah, bu da halesi. Çempiyonlar Ligası diye mi çıkamız? Yazgı transferleri yaşı futbolçular ap gelemez. Hacılar, bu offside kursatörlerin içindeki bitti bittesi, tarihte muhurlandı. Rahim Ahmet'i su geçirken muşuk değil. Bütün efir devamında duruşu. Bunun barçası gibi muhbullah sebepçi. Qatta yo'z boshlagansiz o'shalda. Muhbir emas, muhbirlashtirmay. Filmda aytdi, otaxon sportga to'n kiyotdi bular endi hozir. Otaxon siz boshla bering, biz davom ettiramiz dedi-ki, bu Masivich kasbini o'zgartirardi. Shunaqa bo'ladi, davom ettira olmadi. Muhbirlar sizga rahmat. Butun mazavasiz yag'darib ketdi. Hamma narsa menda ag'darildi. Chiqolmay qoldim, cho'kib ketdim. Gapam topib bera olmadim. Fakt ber degandan o'sha yerda o'ldim men. Fakt bilan kuldilaring, fakt bilan degan joyda o'ldim men. Bu chunki siz bo'lganingizda nimadir deb turardingiz-ku. Mana mavsum so'ngida yoki keyingi mavsum boshlanadi. Yo'q, mavsum so'ngida keling kelishib olamiz. Mavsum so'ngida Arsenal qanday natija qayd etgani va Muhbullarni ham baribir aytar so'zlarini aytishni va'da bersangiz, biz Muhbullar bilan ham kelishib qilamiz. Qayr iltimos. Aks holda hamma narsa menda. Xayrlashdingiz. Xayrlashdik. Azizlar, Arsenal ofsayd ko'rsatib Arsenal ko'rsatdi. Lekin bugun Arsenal ko'rsatdi bo'ldi. Offside Arsenal Alisher Uzoqov Football TV keyin ko'rsatadi uchrashuv uchun omon bo'ling. Sog' bo'ling.